aholiga qulay, shaffof, sifatli xizmat ko'rsatish bugungi kundagi asosiy vazifalardan biri hisoblansak bo'ladi Adliya vazirligida. Misol tariqasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yilda qabul qilingan 61-91 sonli farmoniga ko'ra 18 turdagi ma'lumotnomalarni tegishli davlat tashkilotidan so'rab olish tartibi bekor qilindi. Misol uchun ularga ishga kiritganda xodim narkologiya yoki ruhiy kasallik dispanseri turish turmas ma'lumotnomalar yoki bo'lmasa nikoh qayd etilgan to'g'risida ma'lumotnomalar, sudlangan yoki sudlanmagan to'g'risida ma'lumotnomalar tegishli tashkilotlarga ishga hujjat topshirganda avtomatik ravishda elektron hukumatlararo tizim orqali fuqarolar emas, ya'ni davlat tashkiloti tomonidan avtomatik tarzda olishi yo'lga qo'yilgan. Bu esa o'z navbatida fuqarolarda ham vaqtidan ham naqdidan tejaydi. Ya'ni nima degani? Oldin oddiy bir narkologiya dispanseri uchun spravka olish, ma'lumotnoma olishga tuman viloyatda bitta dispanseriga borib ochirib turib, navbat olib yo'l kira vaqt sarajat qilgan bo'lsa, hozirgi kunda faqatgina avtomatik ravishda hujjat topshiradi, pasport ma'lumotlari orqali tegishli tashkilot o'zi ma'lumotlarni yuklab olish imkoniyatiga ega bo'ladi.